Vaaleyküm assalom. Sabr akiz kerak bo'lsa qo'l telefonlariga qo'ng'iroq qilsangiz bo'lmaydimi? Bu kishimni qo'l telefonlariga javob berishga vaqtlari yo'q. Kim ekan onasi? Jonimga tegib ketdi. Shu ha deb chirog'im o'chadiganlaringiz bor-ku, qo'ng'iroq qilaverib, qilaverib sizga gapiryapman, eshityapsizmi? Alo. Ha, Kozim. Ha, yaxshimisan? Uydaman, uyda. Ha, hoziroq ishim bor edi. Bir pas turib chiqaman-da. Aha. Ha, bo'ldi. Xo'p, xo'p, xo'p. Xavotir olma, qilib beraman. Bo'pti, hozir bir pas turib chiqaman. Ha? Yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Hozirgina qo'ng'iroqlarga javob berishga ham vaqtingiz yo'q edi-ku? Kozim. Uyda chiroq o'chib qoldi. Ha. Shunga hamma ishlaringizni tashlab, yoritgani ketyapsiz, shunaqami? Bugun Kozimning uyida yig'ini bor ekan. Iloji bo'lsa tezroq to'kuvlab bering, deyapti. O'zichi? Mahallani yaxshigina yugurdagi bo'lib qolgansiz. Tiq etsa ham sabr. Chiroq o'chsa ham sabr. 7 yoshdan 70 yoshgacha hammaning xizmatini qilasiz. Lekin biror marta cho'nchagingiz qatpayganini ko'rganim yo'q. Endi mahalladagilardan pul olishim qoluvdi. Insof sari barakadi. Osiz. O'z mehnat haqqingizni olyapsiz. O'g'irlab olganingiz yo'q. Siz ham joningizni xatarga qo'yib, chiroqni ulab beryapsiz-ku. Nechi marotaba aytganman. Qo'shnilardan pul olmayman deb. Ya dunyoda bir oqibat, insongarchilik degan bir his-tuyg'ular ham bor, tushunasanmi, yo'qmi? Lekin pul bo'lsa changalda sho'rva degan maqollar ham bor. Gap o'qmas. Qo'ni qo'shinchilik haqqi degan gap ham bor, tushunasanmi, yo'qmi? Spiyadan qomaydi. Qaysar. Koshki bir ikki so'm olib kelsa. Menga o'xshab. Kundan beri ko'rinmayapti. Ha, uma. Hammasi shunaqa. Uyida yoqmaydigan ovqat yeydi-da, bog'chaga kelib hammasi hunarini ko'rsatadi. Boburni jiqqa qo'l ustilar. Borib so'radim, nima bo'ldi desam, o'rtoqlari mana bu suvni ichdi dedi. Axir u suv xlorli suvdi-ku. Kim aytdi sizga buni? Bolalar aytdi, bolalar. Jimin, opa, Jimin. Hamma oldida gapirasizmi shunaqa deb? Eshitib qolsa nima qilasiz? Nima qilay? Uyda shu ahvolda keldi. Unaqa qilmasligingiz kerak edi. Bolalarga beetiborsiz. Bo'pti, Jimin, faqat gapirib yurmay yana. Qarab turishingiz kerak edi. Ko'z quloq bo'lishingiz kerak edi u bolalarga. Qaramagansiz. Alo. Assalomu alaykum, Xolida opa. Yaxshimisiz? Ha. Bo'pti, hozir chiqaman. Xo'p. Yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Xolida pani muzlatgichi buzilib qopti. O'shani tuzatib chiqay. Tekingina dastyor bo'lmay keting. Kim chaqirsa lip etib chiqasiz. Mundo sal narxingizni balarroq ko'tarishni ham o'rganing. Hamma ishi bitib, eshagi loydan o'tkincha muomala qiladi sizga. Ishi bitgandan so'ng esa eslamaydi ham sizni. Eslaydimi, yo'qmi, buni menga ahamiyati yo'q. Muhimi, hojatini chiqaryapman. Mana. Bog'chamizdagi elektrikimiz ham o'zini ham qadrini, ishini ham narxini juda ham yaxshi biladi. Shuning uchun hamma uning vaqtiga qarab murojaat qilishadi. Yo'q, u ham xodimlarimizni uyiga borib muzlatgichini, televizorini tuzatib beradi. Lekin aytgan pulini oladi. Bu ham kasbim ekan, bu yaqinim ekan deb o'tirmaydi. Shuning uchun ham uy joy,
Maşinalarga ege bo'lib o'tiribdi. Alo. Xolida opa, mana hozir chiqyapman. Hozir. Voy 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 voy. Shunaqa yuraveradi. Oqsidagi oshini oldirib. Opa. Mana buni qo'ying. Gulbahor Hamidovna bildirgini umuman boshqacha qilib yozsin dedilar. Bu hali xamir uchidan batir. Qarang, yaqinda sizlardan yordam puli so'raganimda yo'q degan deylar. Hammani bor ekan-ku. Qiziq sizda opa. Ha bergan ekan, og'irmaysizmi rahmat deb. Nima, meni shunchalik pastkash deb o'ylayapsizmi? Hali ham o'zi Boburni onasiga kechikib aytganim uchun o'zimni kechira olmay o'tiribman. Bola sho'rlik necha kun qiynaldi. Nima qilamiz, bolada? Sho'xligiga boradi. A menda nima ayb? To'g'ri qildim. Bog'cha opasi bo'lganingizdan keyin sal e'tiborli bo'lishingiz kerakmi? Nimalar deyapsiz? 30 ta bolani bitta o'zim qana qilib eplayman? Qolaversa o'sha Bobur ishchi, turgan bitgani to'polonchi. Aslida o'sha onasi ham bolasini zo'rga o'shab o'tirsa kerak u edi. Qarang-a. Sanjarni beodobligiga qaramasdan qo'linglarda ko'tarib yurasizlar-ku. Opa, Sanjar, u Sanjar, uni boshimizda ko'tarib yursak arziydi. Bilasizmi nimaga? Dadasi har safar kelganida cho'ntagimizni xursand qilib ketadi. Baraka topsin ilohim. Hamma shunaqa bo'lmaydimi? O'sha Sanjariz Gulbahor opani tuganmas xazinasi desangiz ham bo'laveradi. Uni ukasi bor hali. Gulbahor opa ukasi ham bizni bog'chamizga chiqsin deb ish qilib deb duo qilib o'tiribdi. Ming afsus. Ming afsus. Opangizni tanglayini pul bilan ko'targanini bilmagan ekanman. Hamma narsani shu bilan o'lchaydi-ya. Opa, gapni aylantirmasdan chiroyli qilib yozib bering. Sizdan nima ketadi? Opangizga ham qoyilmasman. Umrini o'rtasida hammaga ibrat bo'lishi o'rniga puldorlarga qulluq qilib aybini yopib yuribdi. Sho'rlik kambag'alni tuyani ustida ham it qopadi degani rost ekan. Bo'ldi-da opa, faylasuflik qilmasdan aytganimizni qiling. Men hammasini yozib berganman. Ha, shunaqami? Ha. Menga qarang. Qachon ishga chiqmoqchisiz? Ko'rinishingizdan kasalga ham o'xshamaysiz. Bilmadim. Buni vaqt ko'rsatadi. Sokatmadingmi Boburcan? Hazır. Sağ ol be. Astonamda nima qilib turibsiz? Ishxonangizga borsam sizni topolmadim. Shuning uchun ostonangizda sizni kutib o'tiribman-da. Men ham o'ylab yurganim yo'q. Hali u yoqda, hali bu yoqda ishlarim ko'p. Majlislarni yo'q gapirmasa ham bo'ladi. Ha, shuning uchun bog'cha bolalari sarson ekanda, a? Qaraydigan tarbiyachilaringiz hammasi har yoqda sochilib yursa. A? Kim sarson bo'pti? Ha, mana meni nevaramda ahvolini qarang. Nima bo'ldi? Opa, nevaringizni sho'xligini mendan ham yaxshi o'zingiz bilsangiz kerak. Kechirasiz. Nevaram sho'xlikka sho'x. Lekin bizning uyda xlorlangan suv yo'q. Meni nevaram nima bo'lgan bo'lsa, sizni bog'changizda bo'ldi. Opa, o'sha kuni ertalab bolangizni o'zi bir ahvolda tashlab ketgansizlar. Yana hamma aybni bizga to'nkayapsizlarmi? Kechirasiz. Uyda meni nevaram soppa-sog' edi. Bog'chada kasal bo'ldi. Uydan sog'lam ketgan. Siz bilan adabayda aytib o'tirishga meni vaqtim yo'q. Shunaqami? Cho'ntagingizga momay-momay pullarni tiqqanimda muomalangiz boshqacha edi-yu. Ne o'rgildim? Sanaqa bog'cha bor, bog'cha padar. Yur.
Yaxşısınız opa. Rahmat. Ko'rinishlaringiz yaxshi. Shifokoringiz ham endi ishga chiqishga ruxsat bergandir-a? Rahmat. Igora bilan sog'lig'ingiz yaxshimi? Deb so'ragani kelgandik. Rahmat. Sog'ligim yaxshi. Lekin qalbim sog' emasdi, Gulbahorxon. Hamma narsani yuragimga olaveraman. Aytmoqchi, Bobur oyisiga nega bildirgi yozib berdingiz? Endi so'ragandan keyin yozib berdim-da. Opa, u bildirgini tegishli joyga jo'natib yuborishsa, bizlarga shu kerakmi? Keyin umrimiz sutma-sut yurishga to'g'ri keladi. Balkim shu kerakdir. Tovba, odamam shunaqangi baxil bo'ladimi? Yonginamda yurgan tuppa-tuzuk dushmanim ekansiz-ku, ha, opa? O'zichi, mana ko'rolmasligingizni bilardim. Shu fursatdan foydalanib qoling deb sizda. Voy, Nigoraxon. Nimangizni ko'rolmayman. Siz hatto kasbingizni to'g'ri tanlay olmagansiz-u? Nima? Bolalarni bo'lsa umuman yomon ko'rasiz. Ochig'i bo'limingizdagi bolalarga juda ham achinaman. Rahmim keladi. Hatto onalar ham ishonishadi-ya. Nimalar deyapsiz? Og'zingizga qarab gapiring, xo'pmi? Agar siz haqiqiy bog'cha opa bo'lganingizda Boburjon bu ahvolga tushmagan bo'lardi. Xo'sh, nima o'zgarardi? O'zi bu haqiqatni men avvalroq sizga aytishim kerak edi. Mosroq ish topgan bo'larmidingiz? Voy, rahmat, baraka toping. Qo'yinglar. Tovba, aqllilik qilmasdan kerakli ishni qilaylik. Qo'yinglar. Axir bir jamoada anchadan beri birga ishlasak, bir-birimizni aybimizni bekitib himoya qilishimiz kerak emasmi? Gulbahorxon, qachongacha? Bu nima deganingiz? Ochig'i siz Nigorani hamma kamchiliklarini yopib kelasiz. Porali ishlarini bilsangiz ham indamaysiz. Shu Nigorani o'rnida menmi yoki Lobarmi bo'lganda biz bilan boshqacha gaplashgan bo'lardingiz. Men hech kimni ajratmayman. Yaxshigina ajratasiz, Gulbahorxon. Ajratasiz. Nigorani eri katta joyda ishlaydi. Sizga foydasi tegadi. O'ziga to'q ota-onalardan pul ham undirib beradi. Yig'inlaringizni ham Nigora orqali bajarasiz. Nima? Buni hech kim bilmaydi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Buni hamma biladi. Lekin indashmaydi. Qarang-a. Uyingizda ja tillaringiz biroq ekanmi? Ochig'ini aytsam, Gulbahor Hamidovlar. Bitta Boburni orqasidan bog'chamizni qancha kamchiligini ko'rdik. Muhitimiz nosog'lom. Bog'chapalar o'z vazifalarini sidqidildan bajarishmaydi. Bolalarni haqiga xiyonat qilib, hatto ularni do'q popsa bilan qarashadi. Juda katta ketmang, Akbarova. Kim? Kim bolalarni haqqiga xiyonat qilyapti? Xiyonat qilmaydiganlar ham bor. Gulbahor Hamidovna. Faqat ular barmoq bilan sanoqli. Xalta-xalta qilib uylariga olib ketayotganlarchi? Bo'ldimi? Boshqa gapingiz yo'qmi? Bor. Anchadan beri gapirmoqchi bo'lgan gapim bor. Gapiring. Yangi kelgan Damiraxonni qilayotgan ishlardan xabaringiz bormi? Nima qildi? Qorovulimiz aytsa ishonmagandim. Xo'sh. 2-3 marta kuzatdim. Nimani? Mijoz qabul qilayotganini. Nima? Men bu haqda qalmasini bildirgiga yozganman. Nimaga yozishdan oldin menga aytmadingiz? Aytmoqchi bo'lib xonangizga kirayotganimda eshigingiz qiya ochiq ekan. Damiraning ovozini eshitib qoldim.
mücazdan qalgan pulni sizga berayotgan ekan. O'zing shu gaplarga ishonasanmi? Afsus, bu hammasi rost. Damirani oldiga kelayotgan mijozlardan biri meni eng yaqin dugonamning eri ekan. Bir kuni ishdan kech ketayotgandim. Qarasam, o'sha dugonamning eri Botir sizning xonangizga kirib ketayotgan ekan. Keyin dugonamga qo'ng'iroq qildim. Qayerdasan desam, uydaman dedi. Ha, unda ering bog'chada nima qilib yuribdi dedim. Sen o'sha yerda turib tur. Men hozir yarim soatda yetib boraman dedi. Yetib keldim. Sizni xonangizga ketayotgandim. Shu vaqt orasida dugonam erini xatolarini yomon qadam bosishlarini aytib berdi. Bilasizmi? Gulbahor Hamidovna. Sizni xonangizdan ozgina daqiqalardan keyin Damira chiqib keldi. Undan keyin esa dugonamni eri Botir chiqib keldi. Eshityapsizmi? Dugonamni zo'rg'a ushlab qoldim. Chunki mana shu bog'chamizni shonini ushlab qolishimiz kerak edi. Shoni uchun. Nimaga bog'chamizda ketma-ket ko'ngilsizliklar bo'lyapti desam, shunday pokiza joyni bulg'ayotgan ekansizlar-da? Eh, shurum, shurum qursin. Demak, Bobur ham bekordan bekorga bu ahvolga tushmagan ekan. Satqay odam keting, Gulbahor Hamidovna. Aleyküm assalam. Geldin mi? Mecliste mi deyim? Bitti, hadımın gibi gitti. Damira ben dedi şekilli. Ha, Damira dedi. Çetelge şikayet etkenmiş. Şunu aytıp koyun dedi. Çetelge? Nege kolumge kongura kılmaktı? Uçurulgenmiş. Mecliste bulsa uçurup koyadı dedim. Ancamlarım kana hiç tapalmayıp bana. Alo? Ha Damir. Yaxşı mısın? Hamma kılıklarını kılıp koyup endi kaçıp gitmekçi misin? Bilip koy. Özün için cevap verip keyin xohlagan joyingga ketaver. Tushundingmi? Ana u dazmol qani? Yangi olib keldim-ku. Xolida opaga bersak degandim. Dazmolni tuzatib berdim, yana kuyib qopti. Gulbahor, gapimni eshityapsanmi? Gapimni eshityapsanmi? Eshityapman. Şimdi sen sağ olayız. Şimdi. Biraz sonra. Hop, Robert'cığım. Hadi kırıyla çıkırıyla. Hop, hop.
Hay Baburcan, yaxşı mısın buna? Yaxşı bu paldayım mı? Rahmat, anca yaxşı. Dilaram xan. Endi bana onu op koysayız. Vay, nege? Op koyurin. Endi bizge yaxşı reklamandım, işten boşaşıyız da halamayım ben. Keyin vicdanım kıynalıp yürmesin. Vay, özü işten boşamakçıydım. Müdürümüzge dilimdegi hamma gapni açıp aydın gapirib oldim. Özü qurbaqaniyam bo'lsa axir vaqt deydi-ku. Ortiq chidolmadim-da. To'g'ri. Ochig'i men ham bolamni qaytib u bog'chaga olib borish niyatim yo'q. Tavba. Nigoraxon o'sha kuni gapirgan gapini qarang. Uydan kelganda o'zi rangi boshqacha edi, qusdi deydi. Ha, yaxshiyam siz bor haqiqatda aytdingiz. Agar siz bo'lmaganingizda, o'sha Nigoraxonning gapiga kirib, noto'g'ri muolaja qilib qo'yganimizda nima bo'lar edi? Ha, mana oshqozonni yutirdik. Ancha yaxshi bo'lib qoldi, Boburjon, yaxshi bo'lib qolding bo'lam. Ha? Ketsin. O'zim o'rgilay. Mayli, bo'lmasa Dilorom ham biz boraylik. Yo, boshqa payt yaxshiliklarda kelaylik, ilohim. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat sizga, kattadan katta rahmat. Umringizdan baraka toping. Bo'l. Sog' bo'ling. Gulbahor Hamidovna. Boburni onasi bildirgini so'ramasam ham qaytarib berdi. Bobur endi boshqa bog'chaga borar ekan. Men ham ishdan bo'shash uchun o'z arizamni yozib qo'ydim. Bu yog'iga endi bemalol ishlayverasizlar. Lekin umringizni o'rtasida turib, ortda qolgan yillaringizni bir Axiri hayotim o'rtasida yaxshi amallar qilmaganimni tushunib yetdi. Xola. Buni olib qo'y. Sabr akam eshitsalar xafa bo'ladilar. U kishi qo'shnining haqqi deb juda ham ko'p gapiradilar. Muzlatkich sizga buyursin. Sizga uzoq muddat xizmat qilsin.